Assalomu alaykum akalar ukalar. Mana xudo xolasa navbatdagi obyektimizni ham shiferga tayyor holatiga olib keldik. Bu obyektimizning uzunligi 20 metr, eniga 11,5 metr bo'ldi. Kazirolari bilan mana chiroyli holatlarga olib keldik. Firmalarimiz orasi 120 dan bo'ldi. Kaziroyimiz stokalari shivillerdan bo'ldi mana. Kimda shunaqa joylar bo'lsa, uy tomlari, ishlab chiqarish zavod, fabrikalar 25 metrgacha bez ustuni olib beraveramiz. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab. Xudo xolasa, narxlarimiz 170 mingdan kvadrat 300 minggacha joyga qarab narx aytib beramiz, qanday bo'lishiga qarab. Nomerlarimiz 88lik kodi bilan 836 44 46. Hozir sizlarga tepa ko'rinishini ham olib beraman tepadan. Mana uyimiz ichkari ko'rinish holatlari. Xorimiz 10 metrlik bo'lgan uzunligi. Bez ustin mana shu joyga tashab berganmiz. Bemalol ko'taraveradi, xudo xolasa, lombos bo'lsa ham. Shunga mo'ljallab baquvvat temirda tashab berganmiz. Mana obyektimiz tepadan ko'rinish holatlar. Shiferga moslaganmiz rekalar orasini. Mana bu Kaziros. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xizmatlarimiz shu O'zbekiston bo'ylab. Nomerlarimiz 88lik kodi bilan 978 7807.